Amerikadan barchaga salom. Mening ismim Timur Mirzayev va 11 yildan ortiq vaqt davomida AQShdagi bir nechta samarali logistika kompaniyalarini boshqaraman. Bu yillar davomida biz ko'plab sinovlardan o'tdik, ammo qat'iyat, strategik yondashuv va o'z kuchimizga ishonch tufayli muvaffaqiyatli biznes yaratishga muvaffaq bo'ldik. Bugungi kunda biz umumiy 300 dan ortiq xodimdan iborat bo'lgan 5 ta kompaniyani boshqaramiz. Ulardan har biri o'ziga xos yutuqlarga erishdi. Bu yutuqlarga bizning tajribamiz, mehnatimiz va komillikka intilish tufayli erishildi. Bizni tadbirkorlik yo'limiz davomida biz bir necha bor turli muammolarga duch keldik. Ushbu qiyinchiliklar bizga logistika sohasida muvaffaqiyatli biznes qurmoqchi bo'lganlar bilan tajriba va bilim almashadigan Trucking MBA maktabini yaratishga ilhom berdi. Bizning vazifamiz ishonchli tadbirkorlar va yuqori malakali mutaxassislar bo'lishingiz uchun sizga logistikaning asosiy jihatlarini o'zlashtirishda yordam berishdir. Biz noyob logistika mahsulotlarini yaratish uchun eng yaxshi bozor mutaxassislari bilan kuchlarni birlashtirdik. Agar siz haqiqiy keyslar va tajribadan o'tgan strategiyalar asosida ta'lim olishni istasangiz, bizning maktab aynan siz uchun. Obuna bo'ling, bizni kuzatib boring. Oldinda sizni ko'p qiziqarli narsalar kutmoqda.